Душевой канал, душевой trap qidirib yuribsizmi? Hamma razmerlardan, любой вкус inglarga qarab topib ketasizlar do'konimizdan. Hammasida обратный klapani bo'ladi. Xonani sasitib yubormaydi, kanalizatsiyani hidi xonanglarga chiqmaydi. Чашка sini orqaga o'girib qo'ysanglar, kafel terib ichiga скрытый trap qilib qo'yish imkoniyati bor. Hammasida bularni qalin нержавейка variantlari, матовый si, qora rangi bo'lsa, qorasidan qilib beramiz. Qora arzonchi traplar, qora матовый, qora кафельный variantlaridan bor. Novani 360 gradusga qayiladigan водосборник li traplarni hamma razmeridan olib kelib qo'yganmiz. Gappo traplar nikel, bronza, tilla, qora, hamma razmeridan, hamma rangidan olib kelib qo'yganmiz. 15 ga 15 trap 100 talik turbaga tushadi. Вонючка li varianti нержавейка 15 ga 15 100 talik turbaga tushadi. Bunaqa variantlardan bor. Qalin qora trap, qalin матовый trap, tilla rang traplarimizdan kelgan, матовый Sanita Proni eng qalin og'ir traplaridan kelgan. Buni qora, tilla, матовый ranglaridan bor. Hammasi sotuvda mavjud. Buni eski varianti, bilsanglar, 50 talik turbaga без горловина bo'lsa, to'g'ri kelmay qolardi. Hozirgi yangi variantlarni olib keltirganmiz. 50 talik turbani kallasi kesib tashlangan bo'lsa ham, прямой ichiga tushib ketaveradi. Yana bitta yangiligimiz bor. Водосборник alohida olib kelganmiz. Xo'p, mana bunaqa klapanli trap bo'ladigan bo'lsa, buni боковой sistema qilib bera oladi. Bemalol прямой tushadi o'ziga. Ham отстойник bo'ladi, ham traplarni боковой qilib berish imkoniyati bor. Narxlarni kelishtirib, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Gumbaz bozor, S46 magazin.